примерно за две недели, грубо говоря, до совершения убийства, мне пришла такая как бы мысль в голову. Не только мне, и вообще, и у розы болмады. Он бір қанша вақыттан кейін Данис билан бу хақта гаплашды. У билан келишиб ниҳоят бу ишни қилишга ахд қилдик. Бу воқеа 30 апрель 1998 йил куни бўлди. Ниятимиз Лайлони ўлдириб қимматбаҳо буюмларини олиб кетиш эди. Ўша куни тахминан соат 19-ларда мен Сирожиев Данисникига пичоқ ва magnitofon simini olib keldim. U bilan bu ishni qanday amalga oshirishni o'ylab chiqdik. Kech soat 23:00 jinoyat joyiga yetib bordik. Derazada chiroq yo'q edi. Shuning uchun Laylo uyda yo'q deb o'yladik. Biz qo'shni tomga chiqdik. Uni kelishini o'sha yerda poyladik. Taxminan 24:00 keyin qizil tik avtomobili keldi. Undan haydovchi Layla va uning o'g'li chiqdi va tepaga ko'tarildi. 20-30 daqiqalardan so'ng haydovchi qaytib ketdi. Biz tomdan tushib, yana bir qancha vaqt poylab turdik va uning uyiga ko'tarildik. U eshikni ochib, albatta hayron bo'ldi. Nimaga bunday kech keldingiz dedi. Biz unga o'tib ketayotib xabar olgani shundan o'zimiz kirdik dedik. U bizni uyga kiritdi. Biz oshxonaga joylashdik. Biz gaplashib o'tirdik. U stolga o'g'irilib bizga orqasidan turganda men haligi uzuklar edi. Uzuklarni sovun yordamida yechdik. Biz o'zimiz bilan qora sumka olib borgan edik. Unga hamma taqinchoqlarni, ikkita chashkani, Coca-Cola'ni yelim idishini solib oldik. Biz barmoq izlarini qolishini istamadik. Keyin biz yotoqxonaga kirdik va ro'molchi yordamida shkaf eshiklarini ochdik. Lekin hech nima olmadik. Va biz keta boshladik. Yo'lakda sumkalar osilib turar edi. Biz ichini o'yib ko'rmasdanoq ularni ham o'z sumkamizga joylashtirdik. Eshikni yopib ketdik. Ko'chada Jiguli rusumli oq mashinani to'xtatib, Danisning uyiga ketdik. U yerda bir soat atrofida bo'ldik. O'z kiyimlarimizni ibitib qo'ydik, chunki ularda qon dog'lari bor edi. Sumkalarni ochib qaradik, u yerda hech nima yo'q edi. Hamma narsani yig'ib ko'chaga chiqdik. Chikalov zavodi yonidagi bu qaldasiga sumkaga tosh solib tashlab yubordik. Pichoqni Danis tashlab yubordi. Artin sim tashladi va u uzilib ketdi. Va Laylo baqira boshladi. Men unga pichoq tiqa boshladim. Asosan ko'krak qismiga to'g'ri kelardi. Men qochib ketishga urindim. Ammo Arsen meni qaytarib qoldi. Qizil buyumlarni shoshib yecha boshladim. Bir qancha buyumlar edi. Biz yotoqxonaga kirib, uxlayotgan bolani uyg'otmaslikka harakat qilib, Laylo bilan oramizda talashadigan hech nima yo'q edi, chunki uning boshqa bo'lishi boshqa edi. Faqatgina qo'rqmoqchi ichimlik saqlab qololmasdim. Baribir bir kun organ xodimlariga aytmoqchi edim. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, sudlanuvchilar 4 kishi. Ulardan biri Valushenko Tatyana Viktorovna. U o'g'irlangan buyumlarni saqlash va sotishda ayblanadi.
Sayyora ertalab tilla buyumlarni olib kelib, mening uyimda qoldirdi. Faqat bir kunga aytdi. Avvallari ham menga narsalarni tashlab ketar edi. Shuning uchun bunga e'tibor bermadim. Uch kundan so'ng yana bu buyumlarni olib ketdi. Bundan buyon men bunday ishlarda e'tiborliroq bo'laman. Birorta qonunbuzarlikni eshitsam yoki guvohi bo'lsam, albatta mutasaddi organlarga aytaman. Sayyor.com Не знаю, испугалась, побоялась, что ли. Sudlanuvchilardan yana biri Oxunjonov Muzaffar, al-vakil guruhining yana bir xonandasi. U bu jinoyat sodir etgan kundan bir oy keyin jinoyat haqida rukinandan eshitgan. Ammo ishonmagani uchun bu voqeani hech kimga aytmagan. U jinoyatni organ xodimlaridan yashirganlikda ayblanmoqda. Vakil guruhi juda taniqli guruh edi. Qanday qilib ular jinoyatchiga, ayniqsa qotilga aylanib qolishdi? Bunga nima sabab bo'ldi deb o'ylaysiz? Endi men o'ylashimcha, ular yoshligi, o'ylamasdan qilganligi. Chunki men bu bolalarni ko'pdan beri bilaman. Hech qachon ular orqasidan bunaqa sezmaganman. Ular borib odam o'ldirishligini Buracan yolundan kopma vakti otkenden ki vallan o zaman getip kaldı şurada. Kanaka halat geçiştiyiz. Aldın şu anmadın mı? Hiç gene. Eken bu narsan anı geçiyor mu? Kuma katılığıyla aldın bu narsan bunu yanımda. Yol koymazdım bu narsaya. Nime yetmezdi vallahi hemen arsası bu arada. Hemen arsası yeterli gibi. Uzun hayatını buzdu. Hemen şu narsa buna. Ona uchun o'z farzandini qora yerga qo'yishdan dahshatlisi bo'lmaydi. Surayyo Aliyeva ham farzand dog'ida kuygan onalardan. Har bir ona bolani katta qiladi. Bir budadan sut berib, ularni bu yerga voyaga keltiradi, o'qitadi, odam qiladi. Mana shu onalarning bittasi bir burda jondan shu bolamni yaxshi o'qitdim, tarbiyasini yaxshi berdim. Shuncha mana xarakteristikalar berishdi mahalladan, hamma hurmat qilishadi o'zini. Mani ahvolim bilishinglar kerak, juda ham shu ayriliq man uchun juda og'ir. Mana bitta farzandi qo'limda qoldi. Har kuni ko'rsam, nima qilishni bilmayman. Onasini so'raydi. Kuniga mani otasi ham bir oyda ular ham o'tdilar. Chidayolmasa afshin infarkt bo'lib. Nima deyish mumkin? So'z yo'q. Kechasi tursam, kunduz tursam, ko'zimda laylom. Hech bu vaqtcha o'ldirish qanaqa bo'lishi mumkin, billa ishlab, billa bo'lishi bir joyda. Ham bilishardiki shuni bolasi bor. Hech bo'lmasa shu bolasini hurmatini qilib ham o'ldirishmasa bo'lardi. Siz ularga qanaqa jazo berilishini talab qilasiz? Bilasizmi, bularni oliy otish hukm chiqarsin. Boshqalarga tarbiya bo'lsin, boshqalar shu ishni qilishmasin. Ha, faqatgina insoniylik fazilatlarini yo'qotgan kishigina ojiz, himoyasiz ayolning 42 joyiga pichoq urmagunicha o'zini to'xtata olmaydi. Ta'kidlash joizki, har ikkala jinoyatchi ham qotillikni sodir etayotgan paytda na spirtli ichimliklar ichishgan, na giyohvandlik moddalarini qabul qilishgan edi. Toshkent shahar sudi sudyasi Mansurjon Ahmadjonov raisligida bo'lib o'tgan uzoq sud jarayonida sudlanuvchilar, guvohlar va jabrlanuvchilar ko'rsatmalarini, ekspertning xulosasi, prokurorning ayblov xulosasi, advokatlarning himoya nutqlarini e'tiborga olib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksiga ko'ra quyidagicha hukm chiqarildi. Arutinyan Arsen Albertovich, Sirajov Danis Vladimirovichlar O'zbekiston Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan oliy jazoga, ya'ni otishga hukm qilindilar. Oxunjonov Muzaffar O'zbekiston prezidentining 1998-yil 3-dekabrdagi va 1999-yil 30-apreldagi amnistiya to'g'risidagi farmoniga asosan sud zalidan ozod qilindi. Voloshenko Tatyana Viktorovna
O'zbekiston Respublikasi prezidentining 1999-yil 30-apreldagi amnistiya to'g'risidagi farmoniga muvofiq ozod etildi. Albatta, jinoyatga jazo muqarrar. Arutyunyan va Sirajevlar qilmishlariga yarasha jazo oldilar. Ammo ko'pchilikni qiynagan savol, afsuski, ochiqligicha qolmoqda. Biz dunyoga nimaga kelamiz? Hozir kimmiz u? Ertaga kimga aylanamiz? Nahotki, inson umri shunchalik arzon baholansa. Nahotki, bir siqim tilla buyumlar, bir necha ming pul evaziga farzand dog'ida qolgan ona va yetimlik to'nini kiygan farzand qolsa. Sayyot.com